Hammaga assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Boka shahridamiz, xudo xolasa mana Estoniyadan kelgan Aberdeen Angus'larimiz bor, xudo xolasa. Ko'rsatib o'tamiz. Bugungi sanasi 5-noyabr haftaning yakshanba kuni. Xudo xolasa, kelaverasizlar. Zotga, yemlashga har tomonlama qolamiz. Original pasportlariga ham yo'q bor ekan. Assalomu alaykum aka. Sog'lig'ingiz yaxshi? Assalomu alaykum. Tuzimisiz? Yaxshi. Estoniyadan kelgan bulardik. Estoniyadan olib kelganmiz, aka. Gap yo'q. Hurmatli do'stlar, mana ishqbozlar bo'lsa, yemlashga ham, zotga ham har tomonlamada mollar. Bizlarni ko'rib qo'yinglar. 500-550 kilo chiqar ekan. Tashqariga olib chiqamiz, ha? Tashqariga olib chiqib ko'rsatib beraylik ularni, qanaqa mollarini. Sakrashi ham yaxshi ekan mana. Bir-biriga oshiq, mashti nima qilibdi? Agar zot uchun bitib topmasangiz ham bo'laveradi, mana qarang. Mashti ochaylik aka, bir tashqariga olib chiqib ko'rsatib beraylik ishqbozlarga. Xudo xohlasa, Uzmaster obunachilari shoshilasizlar, soni kam ekan. 35 dona ekan. Dokumenti hamma yo'q bor, xudo xohlasa. Pasportigacha bor hammasini. Ha, siz pasportigacha bording, ha? Mana qarang. Bu yer qaydab chiqaylik ularni. Bir-biridan sifat, xudo xohlasa, mana qarang. Ular hali uchun yemagan shekilli turishini. Bilasizmi? Ha. Tashqariga haydab olinglar. Mana qarang. Quloq raqami 1574 ekan mabisi mana. Madrasa shqozlar bo'lsa. Hammasiniki boyga bosib ketdi uniki. Quloqda raqamiga qarab zakaz qilishlaring mumkin. 88-57 ekan mabisi. Oxirisi. Tashqariga olib chiqasizlarmi? Haydang tashqariga. Ha, tashqariga olib chiqaylik. Ha, hammasini tashqari bitta olib chiqib oyog'ini ko'rsatib beraylik mollar. Bu yoqdan haydaverasiz. Hayding. Mana buni qarang mana. Men hozir tashqariga chiqib olmasam bo'lmaydi shu. Vo, mazza qildi bular. Vo'sh, sekin. Mashinaga o'xshar bo'ldi. Opa. Ana. Vo. Allah qarang. Mashina mazza qildi bular. Mana bomman boshqa edik. Vo. Voy, changitma. O'zi yuradigan joyi bularni keng ekan. Shunga ham qanoat qilmayapti ular. Mana turishini qarang. Va. Qo'yaring yuraversangiz. Bir aylanib olsin mazza qilib. O't ishlari ham yaxshi ekan. Hurmatli do'stlar. Mana o't ishini ko'rib qo'yinglarmi? Voshi mazza qildi. Aka, kelingchi bu yoqqa. Na. Obunachilar ko'p kutirmaylikda. Ularni nahnavosi taroziga qo'yib berasizmi oyog'idami? Taroziga qo'yib beramiz. Taroziga qo'yib beraverasiz. Taroziga qo'yib berilar ekan, hurmatli do'stlar. Xudo xolasa. Taroziga yutqizmaysizlar. Tarozida olaverasizlar. Voy, bular vashi mazza qilyapti-ku. Nech puldan qo'yib berasiz aka? Uzmaster obunachilariga 45 ming emas, 48 ming emas. Aha. Aka 42 mingdan qo'yib beraman. Taroziga? Nomingizdan ketsin. Yaxshi. Hurmatli do'stlar, taroziga 42 ming so'mdan qo'yib berishar ekan. Kilosi. Itlarga xushyor bo'ling va mashinalar urib ketmas. Qaytaringlar, endi yomon bo'ladi. 45 ming so'mdan taroziga qo'yib berishar ekan, hurmatli do'stlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Ularimiz bosh yiqirib yubordi o'zi. Posta pirlashib deganlar. Qoyaga chiqib olgan, qaramiz bular. Mashaalloh. Changitmanglar faqat. Hushyor bo'linglar. Va. Don olaman. Sotilaveradi, optimumga sotilaveradi. Juda to'zib ketdi bular aka.
Sekin qaytarib olasizlar. Ehtiyot qilamiz. Aka, taroziga 42 mingni ham rostdan 42 mingdan qo'yibdi. Jihozlarga. Jihoz. Ular dokumenti bor-a? Hammasini pasportigacha bor. Pasportigacha bor. Yeb ichiga javob. Gap yo'q. Valla sifat baholasa. Ayak qo'li butun-da, chopib yuribdi. Qaranglar, qarang. Ayak qo'li butun mollar baholasa. Gap yo'q. Aka, bular sog'ligini bildirib, ha? Uchun yuribdi emas. Sog'lomligini bildirib qo'ydi mana, baholasa. Ha, siz shuni qarang, hashaydi. Ikkita ham qo'rqmaydi bular. Baholasa, shoshilinglar mana, hurmatli obunachilar. Estoniyadan kelgan yana bir uchrab qoldi lekin. Bunaqangi holatda kam bo'ladi. Bokada turibdi. Kelasizlar, xudo xolasa, lakasa tashlab berdi menga. Prima lakasa bo'yicha keldim, umuman qiynalmadim lekin. Lakasasi to'g'ri olib kelgan. Bo'ldi. Qamab qo'yaverasiz aka, sekin shoshilmang. Qani, ha, tepalikda bitta chiroyli qo'yib berasizmi? Va tepalikda yaxshi o'raygan. Ay, kontrolni qarang. Vo, ay. Qoyada turgan bo'riga o'xshaydi bular. Kelaverasizlar. Onlarimiz sizlarni kutyapti. Qamab qo'yaveramiz. Hushyorlikni oshiring. Tezlikni kamaytiring deydi. Qamoringlar, qamoringlar. Hayda la. Vay, mazza qildi o'zi ham. Mashalloh. Sifatlar. Mana qarang. To'sing, to'sing. Bitta qop ketib qoldi. O'sha ham kirib olsin qaytib bular. Xudo xolasa yemga tayyor. Olib borib shunday yemga tashlayverasizlar. Qay ketyapti. Mana qara. Jonivor. Chap berib qochaman deydi-da bular. Bilib turibdi-ya katayga kirishini. Ketdi mana o'sha. Bulardan hushyori yo'q ekan mollar ichida. Katayga qamalishini bilib qoldi-da, ana shu qarab ketdi mana. Qarab katayga qamaydi bular. Yomon hushyori aka bular. O'zingiz ham qo'yverdim aka endi. Haydanglar, qamoringlar. Dakan sayda varing mollar kirib ketar. Vo, vo, vo. Na, qamal. Bu yoqqa turing. Hurmatli do'stlar, xudo xolasa kelaverasizlar. Hammaga omad tilaymiz. Kelganda yeb ichish sog'lig'ini ko'rib olishni tavsiya qilamiz. Hammaga omad. Musofirda yurgan aka-uka, opa-singillarimizga omad tilaymiz. Alloh panohida bo'linglar. Xudo xolasa. Mana bunaqalari bor mana. Buni quloq raqami, hurmatli do'stlar, hozir aytaman. 1653 ekan mana bunda. Ishqozi bo'lsa 1653 mana bu. Qonchikkina, baqiroqqina. 36-26 ekan aslida. Xullas, kelib ko'rib olinglar o'zingizni. Hammaga omad tilaymiz. Aka, savdoingizni bersin. Rahmat, rahmat. Xudo xolasa, hammani uydan shunaqa mollardan to'lib toshtiraversin. Kelaverasizlar. Soni kam, 35 dona xolasa kam. Donalabga ham sotiladi, optimiga ham sotiladi mollarimiz. Xudo xolasa, kelaveringlar mana. Bokalik akalarimiz bo'lsa, shoshilinglar, o'zlaringizni turtib mana mollarimiz. Kelaverasizlar. Savdo.